Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyodagi eng pok inson edilar. Agar sehr pok insonga ta'sir qilmasa, Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamga mutlaqo ta'sir qilmasligi kerak edi. Ammo u zot shuncha duo o'qisalar ham, Allohning habibi bo'lsalar ham, ikki olamning sarvari bo'lsalar ham, dushmanlar tarafidan qilingan sehr ta'sir qildi. Mana shundan kelib chiqadiki, katta ketmaylik. Men namozxonman, hech narsa qila olmaysan. Yo'q, Alloh xohlasa imtihon uchun sizga ham ta'sir qilib qolishi mumkin. Payg'ambarimiz alayhissalomga ham imtihon uchun ta'sir qildi va Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamdan rivoyat qilinadiki, sehr ta'sir qilganligini bir ishni qilsalar qilmagandek bo'lib qolardilar. Rasululloh tezroq namoz o'qib turib, namoz o'qidimmi deb ikkilanib qolar edilar. Tahorat qilib turib, tahorat qildimmi yoki yo'qmi deb ikkilanib qolar edilar. Demak, mana shunaqa shubhalar paydo bo'laversa, bu sehr joduni alomati bo'lib qoladi.